Bir millioner Nyu-York shahridagi bankka kirib dedi: "Menga 5000 dollar qarz kerak, 2 haftaga Yevropaga ketmoqchiman", dedi. Bank xodimi qarz berish uchun biror bir garov kerakligini aytdi. Shunda millioner Ferrari kalitlarini topshirib, "Mashinam bank oldidagi ko'chada turibdi", dedi. Bank bu mashinani garov sifatida qabul qilishga rozi bo'ldi. Xodim millionerga bir nechta hujjatlarni uzatib, "Mana bu yerga, mana bu yerga va bu yerga imzo cheking", dedi. Hamma ishlar tugagach, millioner 5000 dollarni oldi va bankdan chiqib ketdi. Bankning rahbari va xodimlari 500 ming dollar turadigan mashinani 5000 dollarlik qarz uchun garovga qo'ygan odamni ustidan rosa kulishdi. Keyin bank xodimlaridan biri mashinani bankning yerosti garajiga olib borib qo'ydi. 2 hafta o'tib millioner qaytib keldi. 5000 dollar qarzini va foiz sifatida 16 dollarni to'ladi. Bank xodimi: "Biz siz bilan ishlaganimizdan juda mamnunmiz. Bu tranzaksiya yaxshi yakunlandi, lekin bir narsaga hayronmiz. Nega bunaqa qimmat mashinangiz bor bo'la turib 5000 dollar qarz oldingiz?" deb so'radi. Millioner javob berdi: "Nyu-York shahrida mashinani 2 haftaga faqat 16 dollarga boshqa qayerga qo'ya olaman?" Agar videoni shu yergacha tomosha qilgan bo'lsangiz, kommentariyada uning uchun bitta qarsak emojisini qoldirib keting va Luminex kanaliga ham obuna bo'ling.